Mana akani qo'llari mana. Buni endi silamoqchi edim, shep qo'lingizni. Bundoq qo'ymoqchi edim. Sabrni qo'lga ushlab olib, yaxshilab. Katta qiz, qattiq haydama. Sekinroq yuraver. Hamma o'zini полоса sidan ketyapti. Shartmi uni o'zini ko'rsatib bunaqa? Mana ahmoqlar bordi. Na поворотник yoqadi, na boshqa qiladi, biladi. Mana endi yoqadi, endi. Battar bo'l. Qolib ketdingmi, o'sha yerda qolib ket, ahmoq. Qizildan o'tding degani, ko'p aytganda katta ish qilding degani. Организатор. Организатор порносъёмок. Mana bundoq bir yo'lda bo'sh bo'lsa, bundoq bosib olamiz, ozgina, ozgina haydab olamiz. Mana 70, и то ham mana 77 ko'rsatayotgan bo'lsa, где-то bir 73 ketayotgan bo'laman. Chunki mashina yo'qda, bemalol уверен man. Что Xudo xolasa hech narsa bo'lmasligiga. Mashina yo'q bo'lsa, u yog'i o'zi, u hamma narsa o'zingga уже bog'liq. San qanaqa haydaysan, qanaqa ahmoqlik qilasan yoki to'g'ri yo'l qilasan. Hammasi o'zingga bog'liq-da уже. Bir иногда man ham ko'p aytaman-ku, tez haydamanglar deb. Bir иногда man ham esimdan chiqib ketib qoladi, adrenalinga berilib ketib qolaman. O'sha narsani vaqtida to'xtatish kerak-da. Kallaga kelib ketadi bunda, "Ey, to'xta, bunaqa qilma" deymanda, qarasam mana bitta ikkita variantlar yo'lda chiqib qoladi. Ana то, что tezroq haydab yuborsang bo'ladi, или o'tib ketsang bo'ladi degan narsalar chiqib qolgandan keyin ana endi ko't qichiyaveradi-da. Ketdi qizilga. Yaxshi boring aka. Сука deb kallasidan borib uraymi, qizildan o'tib ketding deb. Tegadi любой transport, xoh veli bo'lsin, xoh skuter bo'lsin, mayli shu veli, электрический veli bo'lsin, baribir qizil yonib turganda to'xtash kerak. To'xtab, hech bo'lmasa ja shunchalik ana ko'tdagi qurt shoshayotgan ekan, bo'la qol, bo'la qol deb ana o'ynayotgan ekan tagida. Keyin haydasin, mayli bir to'xtab, bundoq atrofga qarab, блядь, shaq qitib o'tib ketdi-da. Дурак, блядь. Aytamanu, mana shu ikkalani nima, сука deb kallasidan urish kerak bunaqalarni.